3 print mastersa 100 kunda 100 ta foydali video kontent. Qani ketdik birinchisi. O'zi bu nima deydi? Nima uchun tayyorlandi? Xullas, Mercedes mashinalarining eshigiga qo'yiladigan mana shunga o'xshash sveta kolonkalarni O'zbekistonda birinchi bo'lib Kia K5 mashinasi uchun moslashtirib tayyorlab berdik. Mana modelini ko'rishinglar mumkin. Konstruktorlarimiz individualni shu Kia K5 mashinasi uchun shu detalni tayyorlashdi. Tayyor bo'lgan detalni ko'rishinglar mumkin. Detalimiz ideal holatda yasalgan 3D printerlar orqali. Agar sizlarga ham shunga o'xshash ideyalar bo'ladigan bo'lsa, 3D print mastersiga murojaat qilasizlar. Istalgan turdagi plastmassa detallarni yasab beramiz. Aytgancha obuna bo'lib qo'yamiz, kerak bo'lib qoladi.